Elektrolitik disotsiyalanish 22-chi test o'zbekcha to'plamda, 21-chi test ruscha to'plamda. Modda berilgan 2,5 mol modda X N qavs ichida Y O 4 kislota qoldig'i va M. N bilan M bu yerda indekslar. Agar bu modda disotsiyalansa X, demak N ta X xosa bo'ladi, M plus 3 zaryadli kation xosa bo'ladi, anion esa YO 4 dan M ta xosa bo'ladi, zaryadi esa N minus bo'lish kerak. Anion. Endi bu yerda 2,5 moldan 8 mol ion hosil bo'pti, 80% unum bilan. 80% unum bilan. Agar 8 mol ion 80% bo'ladigan bo'lsa, 100% ni hisoblaymiz. 100% ni hisobladigan bo'lsak, bu 10 mol chiqadi. 10 mol. Agar 2,5 moldan to'liq disotsiyalansa 10 mol chiqadigan bo'lsa, agar hozir bu yerda 1 moldan hosil bo'lyapti zarrachalar n ta, bu yerda esa m ta. N plus m hosil bo'ladi 1 moldan. 2,5 moldan esa to'liq disotsiyalansa 10 ta hosil bo'lyapti. N plus m ni topish uchun 10 ni 1 ga ko'paytirib 2,5 ga bo'lishim kerak. Ya'ni 10 ni bo'lishim kerak 2,5 ga va bu yerda 4 chiqadi. 4 javobi D varianti.